Sen kimga keraksan, shoiri zamon? Telefoning soqov, qo'ng'iroqlar jim. Chamasi oqibat qochib qoldi-yu, ahvolingni so'rab kelmadi hech kim. Sen kimga keraksan, shoiri zamon? Buzuq televizor chiqarmas unun, eshik taqillasa, ochma shoshilib, kelsa, montyor kelar so'rab elektr pulin. Sen kimga keraksan, shoiri zamon? Xotin nolib tursa, kimga kerak she'r? Pul deydi g'ichirlab she'r yozsam stol, pul deydi har qadam bosganimda yer. Sen kimga keraksan, shoiri zamon? Derazadan qara ko'kka mo'ltirab, hammasiga chidash mumkinu, biroq qo'shni chiqmay tursin qarzini so'rab. Sen kimga keraksan, shoiri zamon? Shoshma, kimdir eshik chertdi-yu oxir. Har qalay, bu xayol emas shekilli. Bunday kunda faqat yo'qlaydi Tohir. Xuddi o'zi ko'z oynasi bor. Ko'ngli sezib siqilsam kelib qoladi. Quchog'ini ochib, mehr uzatib, meni dardlarimni bo'lib oladi.